shahar jamoasi ko'rsatayotgandek ham tuyulmoqda. Ko'p qizig'i shundaki birinchi tur yangi mavsumning birinchi turida olimpiadadan bo'ladigan bahslardagi ularni qiyin holatga tushiradigan o'yinlarini ikkala jamoa sardorlari tarkiblar e'lon qilinyapti. Xo'p, birinchi raqamda tayanch nuqtada ikkita o'yinchi bor, 7-chi. Xato, Xibay kechirmaydi, Xibay! Zarba va gol! Uchrashuvning 3-chi daqiqasi. Himoyachilarning xatosi mag'lubiyatga uchramasdan mana bu sariq kartochka. Mag'lubiyatga ochko yo'qotmasdan kelayotgan edi. Durat seriyasiga barham bergan edi. Xo'sh, top o'tdi, top jarayon maydoni ichida zarba yo'llandi va jasurmi? Mumkin bo'lsa albatta. Uzatma zo'r. Ayoq. Yildan beri hech narsaga erishmadik. Hop. Zarba uchun imkoniyat, darvozabon yaqin burchakni. Himoyachilardan biri top yo'nalishini ozgina o'zgartirishi ortidan golda qutqarib qoldi, mana bu yerda esa qutqara olmadi. Olimpik hisobni tenglashtirishga Olimpik bilan hazillashib bo'lmaydi deb. Bu yerda o'yindan tashqari holat ham yo'q. Qoida buzilgani ham taqdim eta olmaganligi bois degan joylari ham bor ekan. O'sha gol hozir deb tovush adashmasam to'g'ri qoida buzildi. Dedik. Suhrob Berdiyev to'pni o'rnatmoqda. Uzatma bor, zarba ham bor, o'tkir burchak bo'lishiga qaramasdan hozir Andijon futbolchisi darvozani nishonga olgan edi. Muhammad Kazim mi bu? İslam. Ha. Geneydi. Sabır Hoca. Yoxda geneydi ama Andijon futbolçuları yine topu egallab olishdi. Xavfli vaziyat bo'lishi mumkin, zarba! Xibay bu sefer Cheranga shu yerda yetib olishi mumkin edi ama yetolmay qoldi. Boya top bo'sh darvozaga tepganingdan ko'ra hozir amalda. Buni qara. Ola bolajon deydi-ku. Nechi 5 metr mi? 5 metr. Bor. Ho. Top darvozaning to'siniga tegib maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Mamat Kazinning kattasi Eldor. Bir gol muallifi bo'lar edi. Uh, agar gol bo'lganda bormidi? O'ziga o'zi pas, assist. Tovon bilan to'pni to'g'rilab olib, ilib olib, kecha buxoroliklar aralab natija qilishga muvaffaq bo'lishdi. Andijonning hujumi Arman va gol! Hisob 2-1. Armen Bashnyak. Yaxshi qarshi hujum. Mana bu zarba ham ancha ijobiy ko'rinish oldi. Zo'r gol bo'ldi, lekin aql bilan Ibrohimov yiqilib tushyapti. To'p Andijon futbolchisi tomonidan egallab olinyapti. Va chiroyli tarzda Farhod Sohibjonov yana. Yo'q, 10-chi raqamdagi Ilhomjon Abdug'aniyev. 90% uning mehnati. 3-chi urinishda to'pni Xibayga yetkazib beryapti. Xibayni tinchitdi Asadbek Rahimjonov. Jarima aniq, lekin masofa ham anchagina uzoqda. Ha, yo'q. İşte Suhrobni chalg'itgan holda va hozir qo'nish uchishku mayli. Buni qarang.
Hüseyinjonning ikinci golü İlhomjon Abdug'aniyevning uzatmasından sonra Başnyak. Bu ülgüler arası da en maşakkat bilen şu derecede üçlengen oyun Buxoroda, Buxoro hamda Qizilqum ortasidagi o'yinda bo'ldi. Endi Baqoyevda boshqa variant ham yo'q edi. Baqoyevda ham, Buxoro jamoasida ham. Sariq kartochka Eldor Mamatkazinga. Sherzod Esonovni yiqitgan edi. Standart vaziyat. Buriyev. Qoida buzilgani yo'q. Darvoza tomon zarba. Zambarakni o'qida uchdi-yu, lekin noaniq. Said Afzalxon Ahrorovning zarbasi. Qoida buzilgani yo'q, to'p esa yuqorida qolmoqda. Xebay ketdi yo. Yana nega to'xtadi? Ana endi berib yuborish kerak. Berib yubordi ham. Va tezkor qarshi hujum Ilhomjon Abdug'aniyev oldinga borishda davom etmoqda zarba. Darvozada Hamidulloh Abdunabiyev yo'llandi. Mirsaedov. Yana bir uzatma va ohoho, boya aytgandim-a, hali Olimpikda bir ikkita hujum bor deb. Zor imkoniyat bo'lgan edi mana bu yerda. Olimpik futbolchilarida. Aniq uzatma, faqat egallash kerak bu to'pni. Anjon futbolchilari ko'pchilik bo'lib markazga joylashib olishgan. To'p aynan mana shu nuqtada aylanmoqda. To'p oldirildi. Zarba, rikoshet va yana bir zarba. Yoqqa-yoqqa. Qay Eldor Mamatkazinni jahli chiqqanicha bor. Shunchamiz bo'lib turib yana to'pni ola olmadik deya sheriklariga qo'lini paxsa qilyapti. Buni qarang.